Bir kuni er va xotin kun davomida hech kimga eshik ochmaslikka qaror qilishibdi. Ertalab ularni qo'ng'iroq ovozi uyg'otibdi. Oynadan qarashsa, erining ota-onasi ekan. Eshikni ochmaymiz deyishibdi. Erining ota-onasi kutib-kutib ortiga qaytib ketishibdi. Birozdan keyin yana qo'ng'iroq chalinibdi. Qarashsa, xotinining ota-onasi ekan. Eri yana eshikni ochmaymiz desa, xotini yig'lay boshlabdi. Va er unga rahmi kelib eshikni ochibdi. Vaqtlar o'tib bu oilada 4 ta o'g'il dunyoga kelibdi va 4 ta o'g'ildan so'ng 5-qiz ham tug'ilibdi. Eri shunaqa bir xursandmish, katta ziyofat uyushtirib, nihoyatda shodligi ichida to'lib toshib tugamasmishda shodligi. Shunda do'stlari unga: "Nega bunchalik baxtlisan? Axir sen o'g'illaring tug'ilganda ham bu qadar baxtli emas eding" deb savol berishibdi. Shunda erkak tabassum bilan javob beribdi: "Menga eshikni ochadigan odam tug'ildi" debdi.